Assalomu alaykum. Hikmat o'qish, hikmatni eshitish, undan ma'no izlash ma'rifatli insonlarga xos bo'ladi. Sizni ma'naviy ehtiyojingiz shu bilan bog'langanligi uchun mana Navoiy hikmatlarini bir sharhlashda davom etsak. Qarang. Navoiy hazratlarining hikmati makon va zamon tanlamasiga iqror bo'lib borasiz. Har bir davrda har bir odamlar ehtiyoji bilan bog'liq bo'lgandagi jihatlarni bir asoslab hikmat sifatida hayotni qaymoqi mag'zi sifatida aytadiki, taajjubdan yoqib ishlaysiz. Ko'nglingga xirat yo'lin padidor ayla. Bu naqdga joningni xaridor ayla. Har ishda xiratni o'zingga yor ayla, jurming tarkidin xirat izhor ayla. Xirat degan so'z bu aql degani. Xiratman demak donishmand, aql egasi degan ma'noni beradi. Ko'nglingga demak aql yo'lini ko'rsat. Aql davlatiga joningni xaridor qil. Har ishda aqlni o'zingga yor aylab, aql yordamida ay bu gunohlaringni tark et demoqchi shoir. Demak, insonda ilm bilan uyg'un holatda aql ham bo'lish kerak. Ilmni aqldan, aqlni ilmdan alohida ajratishning maqsad mohiyati bo'lmaydi. Go'yoki mana ko'rayotganingiz tabiat bilan jamiyatni bir-biriga bog'langan holatiga o'xshaydi. Chunki, demak, bir-biridan kuch oladi, bir-birini mohiyatini ifoda etadi. Xuddi shunga o'xshagan holat. Demak, kimni tilasang bilay, maqolin angla. Asin desang, anglagin faolin angla. Kirdoriga boqib, asl holin angla, asliga dalil aning xisolin angla. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, kimni agar fe'l atvorini bilmoqchi bo'lsangiz, uni aytayotgan so'ziga qarang. O'sha so'zida uni o'zi aks etadi. So'zlik insonning o'zligi uchun ko'zgi, nutqing, xulqing oynasi degan gapni bot-bot ishlatishni men xush ko'raman. Birovning kimligini bilay desang, so'ziga boq. Asliga qiziqsang, yurish-turishini kuzat. Xatti harakatini ko'rib, uning aslida kimligini bilish mumkin deydi. Chunki kishining fe'l atvori uning qanday inson ekanligiga yorqin dalil bo'la oladi degan fikrni mana shu 4 qator hikmatda Navoiy hazratlari keltirgan. Yana bitta hikmatiga e'tibor qilaylik. Ko'p angla, bir ulsa jurmi nosoz hanuz, gar ming ulsa to'at erur oz hanuz. Yomon gunohning bittasi ham ko'p, to'atning mingtasidan ham oz deb bilgin dedi. Mana demak yomon gunohni bittasi ham ko'p bo'ladi. Lekin to'at ilm ma'rifat o'rganishni qancha bo'lsa, baribir shuncha kam deb bil deb ikkalasini qarshilantirish orqali hikmatni mazmun mohiyatini va so'z zamirdagi ma'nolarni ochishga harakat qilyapti shoir. Kim aql yo'lida tutsa ma'vo oxir, tong yo'q el ichinda bo'lsa dono oxir. Ko'nglingni arit barcha yomon xislatdin, kim yaxshi qilir dalil irur rahmatdin. Kim qalbi daqiq irur anga muhtojul, to'qluq chu ko'nglingni qotiq aylar ochul. Mana qarang, endi el ichinda agar u dono deb aytilgan bo'lsa ham, agar unda aql bo'lmasa uning donoligiga soya tashlaydi. Shuning uchun bilim bilan bog'liq holatdagi narsa ko'proq kitoblarga borib bog'lanadi. Kitobning mazmun mohiyatini qay darajada bilsangiz, kitobdan zavq olsangiz, uning hikmatlarini bilsangiz, shu uchun bu haligi tokchalarda, javonlarda terib qo'yilgan kitob biz sizni boyligingiz emas, o'qilgani boylik bo'ladi. Agar siz uni o'qisangiz, demak donolikka, xiratmandlikka yaqin turgan bo'lasiz degan mazmun ifoda etilyapti. Demak, qalbi go'zal kishilar suhbatini izla. To'qlik ko'ngilni o'ldiradi. Shuning uchun och bo'l degan gap ham bor. Odam to'q bo'lsa sekin yonboshlab yotgisi dam olgisi keladi. Ba'zi xalqda maqol ham bor. Ochga tegma, to'qni tebratma deydi. O'ylab topganiga qarangda mana. Bunda pishing bor albatta. Chunki har narsadan to'g'in bo'ladigan bo'lsa, odam ko'p narsani o'ylamay qo'yadi. Ko'p narsa bilan qiziqmay qo'yadi. Vaholanki, inson tiriklik bu hayot haqida o'ylash, intilish va izlanish degani.
Ana şu tomonga e'tibor berish kerak. Mana ko'pchilik harakat qiladi, bepara bo'ladi. Mana hozir pandemiya paytida, karantin paytida uyda yotganlar ham bo'lishi mumkin, roza-i Ramazon paytida roza tutmayotganlar ham bo'lishi mumkin. Mayli, uni sog'lig'i ko'tarmasligi mumkin deb uni tushunsa bo'ladi. Lekin intilib mana misol uchun maqsadlar qo'yish kerak. Mana noyob nomzodlik stipendiyalarga bor. Prezident stipendiyasini olish uchun mana harakat qiluvchi talabalarga men havas qilaman. U chekkada videoya deb bo'lsa bo'lar, o'qish borganda borarmiz deb o'tirmaydi. Intiladi, hujjat tayyor deydi va o'z ustida ishlaydi. O'z ustida ishlashsa, bu so'z ustida ishlash ekanligini aslo unutmaslik kerak. Demak, davom etamiz mana. Xo'p. Aytyapti. Xo'p. Kim olim esa nuqtada barhaq de onu. Qarang mana. Gər bəzim tüzər, bihişdi mutlaq deyəni. Hər kimsəki yox ilim ənə, ahmaq deyəni. Məclisdəki ilim bolsa, uçmaq deyəni. Uçmaq deyəni, bu cənnət deyəni. Demək, mənə aytmaq üçün bəgəni, kim alım isə hər bir sözünü haqiqət deyib biliş gərək. Alımının məzmun mahiyyəti haq sözünü aytış, haq söz yolu da qurban buluşdur. Cədid marifət fərmələri mənə şunu deyib buluşgən mənə. Xo'p, u tashkil etgan davrlarni haqiqiy jannatga qiyos qil. Kimning ilmi bo'lmasa, uni ahmoq hisoblab qo'yaver. Ilmiy anjumanlarni jannat bog'iga o'xshat. Navoiyning hikmatiga qarang. Nima haqida gapirayotganiga bir e'tibor bering, ilmni qay darajada ulug'laganini ko'ring. Kim oz dedi nuqta, ayshu kam, ayshu komuldanga. So'z qoidasida intizom o'ldanga. Demak, so'zni ham o'zini bir o'rni tizgini bor, buni joyida ishlatish zarurligini shoir ishorat qilib aytayapti. Kim sadqa berur, agarchi afridundur, gar minnat yetar. Bu fe'l ila mat'undur. Minnat bila ulki sadqa aylar dundur, kim jurmi aning savobidan arzundur. Jurm bu gunoh. Lojaram gunohkor odamda jurim degani shu. Demak, ko'ryapsiz mana. Sadaqa qilsa beminnat. Agar sadaqa qiladigan bo'lsa, yaxshi. Agar uni oshkor qilib aytsa, demak u maqsad, mohiyat, mazmuni bo'lmaydi. U qilingan ish sadaqa sabab oladigan savobdan ko'ra uni jurmi ziyoda bo'ladi degan mazmunni keltiryapti. Sadaqa qilgan kishi agar afridun ya'ni odilligi va olijanobligi bilan mashhur Eron shohi bo'lsa ham, agar minnat qilsa bu qilig'i bilan ta'lam malomatga qoladi. Sadaqasini minnat qiladigan kishi pastkashdir. Minnat bilan qilingan sadaqaning gunohi savobidan ko'proq bo'ladi. Mana. Demak, ana shuning uchun chin dildan, chin ko'ngildan bu ish amalga oshirilsa, u boshqacha bo'ladi. Kim bo'ldi kishi haloki xudbinlik aro? Kishining halokati uni xudbinligidandir, deb turibdi. Egoizm, egoistligidan deb turibdi mana. Boshqacha aytganda, kim musulmonlik aylasa da'vo, chin emas gar fido qilur jondan. Ul musulmondurur ki solimdir, tili yu ilgidan musulmondir. Mana, kim musulmonlik da'vo qilib bu yo'lda jonini fido qilsa ham, u chin musulmon emas. Qo'li va tilidan musulmonlarga ozor yetmaydigan kishigina chin musulmondir. Chunki kimki dilozordir, musulmon bo'lmas degan hikmatni Umar Xayyomda ham uchratamiz. Demak, dilozorlik bu musulmonlik aqidalariga zid bo'lgan holat. Ana shuni shoir bu yerda chiroyli qilib ifoda etishga harakat qilyapti. Kimki har kimga va'dayi qildi, shart erur va'daga vafo qilmoq. Va'da misol uchun va'da qilishadi. Bo'ldi, bu yer bo'lmadi. Va'da keyingi galda, yurakka dalda shu bilan bo'ladimi, bitadimi, bitmaydimi dedi. Samodan ham, yerdan ham, zamindan ham izlaysiz, zaminu zamondan. Daraxtlar xiyonat qilmaydi. Ularni gullaydigan payti bo'ladi. Ularni meva beradigan payti bo'ladi. Bir xil payti bo'ladi. Bu havo bilan, iqlim bilan, zamin bilan, subtropik iqlimmi, tropik iqlimmi yoki larmikor yermi, o'sha yerni ozig'i bilan bog'liq, suv bilan bog'liq. Demak,
ana shu sharoitlar yaratib qo'ysa, o'zini xizmatini vaqtida bajaradi, vaqtida meva beradi, vaqtida soya beradi. Jamiyat g'oya berish kerak, sheva berish kerak. Sheva bu usul, taktika bu. Lekin ba'zan mana shu holatlarga qandaydir ta'sir o'tkazuvchi holatlar ham bo'ladi. Mana misol uchun qish qahratoni kelsa, sovuq urib kelsa mevalarni. Demak, u keyingi yil, ya'ni shu yil hosil yaxshi bo'lmasligi mumkin. Keyingi yil yana hosil berib ketaveradi. Demak, tabiatda ham qandaydir ma'noda to'sqinligi borligini shoir o'ziga xos jamiyat ifodasi bilan aytishga, fikr ifodalashga harakat qilyapti. Demak, va'daga vafolik bu chinakam ma'noda hayo, vafosizda hayo yo'q, hayosizda vafo yo'q degan xalq maqoli ham ana shunga yo'naltirilganini e'tiborga olishimiz kerak. Navoiy hikmatlarini sharhlashda yana davom etaveramiz. Omon bo'linglar, salomat bo'linglar. Notiq uz YouTube kanali doimo sizning xizmatingizda. Sog' bo'linglar.